qoraqalpog'istonning amudaryo maishiy xizmat ko'rsatish kasb hunar kollejining barcha o'quvchilariga o'n kun ichida o'ttiz kilogramdan metallom topshirish majburiyati yuklandi bu haqida ozodlikka maktub yozgan bir guruh kollej o'quvchilariga ko'ra agar ular topshiriqni bajarmasa amaliyot o'tkazishga ruxsat berilmaydi biz amudaryo maishiy xizmat kasb hunar kollejining uchinchi bosqich o'quvchilarimiz kecha sinf rahbarimiz har birimiz o'n kun ichida o'ttiz kilodan metalalom topib kollejga olib kelishimizni buyurdi kollej direktori aytgan ekan kollejimizdagi to'rt yuz o'quvchining hammasi qiz bolalar ham topshirishi shart ekan o'tgan yili ham shunday topshiriq bo'lgandi temir tersakning o'zi hech qayerda yo'q qayerdan qidirib topishga ham hayron bo'lib qoldik toki shuni topshirmas ekanmiz amaliyot o'tishga ruxsat berishmas ekan deb yozadi bir guruh o'quvchilar ozodlik bog'langan kollej o'quvchilaridan birining iddao qilishicha metallom topolmagan o'quvchilar uning o'rniga pul topshirishi aytilgan o'qituvchimiz kimki metallolom topolmasa o'n ming so'mdan beradi dedi temir tersak topolmasligimiz aniq endi otamdan shuni pulini so'ramoqchi bo'lib turibman dedi o'quvchilardan biri amudaryo maishiy kasb hunar kollejining direktori bahrom qodirov ozodlik bilan suhbatda o'quvchilarga metallom solig'i solinganini inkor qildi sizni o'quvchilaringiz bizga xat yozishibdi o'sha har bir o'quvchiga o'ttiz kilogrammdan metallom olib kelmasang praktikaga qo'ymaymiz yoki o'n ming so'mdan pul yig'ib bermaymiz kim aytgan uni kim unaqa narsa yo'q bizlarda o'quvchilaringiz aytgan metallom yo'qmi sizlarda metallom haligi texnikasi borlarda bor bizlarda yo'q unaqa metallom sizlarda bermagansizla o'quvchilarga unaqa topshiriq o'ttiz kilog yo'q yo'q o'quvchilarga unaqa narsa ermadik dedi kollej direktori bahrom qodirov ozodlikning amudaryo tumani hokimiyatida ishlaydigan manbasi esa hatto maktab o'quvchilariga ham metallom yig'ish topshirilganini aytadi kollej direktori bekor aytibdi hokim hamma tashkilotlarga shunday topshiriq bergan maktab o'quvchilari ham yig'yapti do'xtirlar ham yig'yapti boshqa tashkilotlar ham temir tersakning urug'i ham qolmagan lekin buyruq bor qayerdan bo'lmasin topish kerak bo'lmasa pulini yig'ib berish kerak dedi manba o'zbekistonda o'quvchilardan metallom makulatura va obuna uchun pul talab qilinishi mamlakatning barcha kollej litsey va maktablarida muntazam davom etyapti o'zbekiston vazirlar mahkamasining metallom jamg'arish haqidagi qarorini bajarish mas'uliyati asosan maktab kollejlar o'qituvchi o'quvchilari tibbiyot muassasalarining shifokori hamshiralari zimmasiga yuklangan keyingi paytda hatto bog'chalarga qatnaydigan bolalarning ota onalariga ham metallom solig'i solinmoqda